Acayip ölermen yaşap acayip. Abduri Hoca Ahmet Muhammed. Gülge men derdimdim bir bulbul berey. Bulbulga cendemni juljul berey. Könglimge yar yadi sultan bolupdu. Sultan gışkımdın men bir kul berey. O kulning davayı bir şair romal. Romalna qayrusun mayin xiyal. Bir eski can bilen bir ten yalangach. Xiyali qalam qaş, çi qara çaç. Közümde lığırlap turgan tamçı yaş. Bir derya su bilen bir tağ qoram taş. Jenimni qulağa elip oynasun. Xaligan padiga çelip oynasun. Qenimni may qilib içip oynasun. Xaligan yerlarga çechip oynasun. Xalasam jenimni bir kimge berey. Ölüp men özümnin görege kirey. O görde bar bolsa başka bir kişi. Men näde bilmeymen. Men nädim biley. Ey dünya, közümge körünüp kettim. Emdi gayip men. Nä bir garayip. Özümge kılıçtık sancılıp öttüm. Acayip ölermen. Yaşap acayip. Esinizde bolsun. Sizning iqtidarınız taqdiringizni belgilemeydi belki. Qararınız taqdiringizni belgileydi. Demek qarar taqdirni belgileydi. Tilemçi tilaştın hicil boğan edi. Açlıqdan ölüp qaldı. Sodagar nesini söyleştin hicil boğan edi. Dokunib taqılıp qaldı. Yigit ko'nglidagi odamiga sevgi izhor qilishdan hijil bo'lgan edi. U jonan boshqalar bilan ketdi. Qiz ko'ngildagi odamiga hijolatdan tikilib qarashga jur'at qilmagan edi. Bir ömür baxtsiz yashadi. Esil kishilar bilan berish kelish qilishdan hijil bo'lgan edi. O'zi odatdagi odamga aylanib qoldi. Xatoligini tonishdan hijil bo'lgan edi. Tonish odamlar yotlashib ketdi. Jiq so'zlashdan hijil bo'laman deb boshqalar oldida haq so'z ocholmasang, yavash döt ko'rinasan. Hijillik sizning putingizga putlashadigan toshga aylanib qolmasin. Hammashda hijil bo'lmay, darhol qilishni o'rganing. Bo'lmasa, vaqt sizning jur'atingizni qo'rqitadi. Turmuşda, hayatda hijil bo'lmang. Ammo hayo qiling. Haq bilan yashang. Ular shundaq atalar edi. Abdurrahim Abdullah. Hamma shoir onamla dedi. Atılları yo'qmikan asda. Ular shundaq atalar edi. Yo'lvasnimi qo'ygan havasda. Ular shundaq atalar edi. Ne güzeller bo'lg'anti shayda. Xanjar bo'lib qadilar edi. Bo'lsa mal'un har joyda paydo. Nazisining uchida cho'lpan, qilicida tongning yalqini, vatan ishqi o'qlarga qalqan, ayiqida qonning to'lqini. Yengillarga rahmat o'qildi. Janggoh bilan unutildi o'qya, ko'saylarga doston putildi, qilich bilan yoraldi dunyo. Biz ataldik bazmida yigit, jon atalar janglarda shehid. To'qach bersa anam tonordin, erk bergan atam janglarda, kuynak bersa anam matadin, bayroq bergan atam zafarda. Men yiqilsam anam yig'ladi, atam silkib mindirdi atqa, japalada rasa tavladi, xar qilmay deb yovlarga yatqa. Ming yigitning mehnat larzi bar, qo'lidagi har bir qadoqda, har kulkamning putmas qarzi bar, u ishlatgan xanjar sadaqda. Biz ataldik bazmida yigit, jon atalar
janglarda shahid. Uyg'ur manbasi internet. Butun dunyo e'tirof qiladigan birdan-bir siyosiy nomimiz Uyg'ur bo'lgandikin Uyg'ur deydigan gap. Butun dunyo e'tirof qiladigan birdan-bir millat nomimiz Uyg'ur bo'lgandikin Uyg'ur deydigan gap. Millat sifatida irqiy qirg'inchilikqa uchrab qirg'in qilinayotgan millatning nomi Uyg'ur bo'lgandikin Uyg'ur deydigan gap. Butun dunyo biladigan va e'tirof qiladigan Uyg'ur avtonom rayoni Uyg'urning yeri deb atiladigan, xaritadan izlasa topqilib bo'ladigan shu zaminning nomi va shu zaminning zamindor egisi Uyg'ur bo'lgandikin Uyg'ur deydigan gap. Qisqasi Uyg'ur degan nom irqiy qirg'inga uchrayotgan duchor bo'lgan bir millatning va shu millatga taalluq zaminning siyosiy nomidir. Uyg'ur demak tarixda shon quchqichi, bugunda mahkum qilinguchi demak. Uyg'ur demak mahkumga bo'ysunmag'uchi, o'rlik uchun jon berguchi demak. Uyg'ur demak millat demak, xalq demak, bo'ridek uyushquchi demak, bo'ridek hur yashag'uchi demak. Uyg'ur demak vatan demak, zamin demak, davlat demak, ishg'olga uchirg'uchi haqdor demak, qirg'inchilikqa duchor bo'lg'uchi arzdor demak, qisos olg'uchi qarzdor demak. Demak, bu millatning barliq haq huquqi, shon sharifi, ar nomusi, mas'uliyat va majburiyatlari Uyg'ur degan nomga mujassamlangan. Uyg'ur nomini yo'q qilishga urinish, yo'q qilinmasa boshqa g'ayri nomlarni chaplayolmasa Uyg'ur nomining o'rniga boshqa nomlarni dastishga urinish Uyg'urga qilingan eng cho'ng ziyonkashlik va pastkashlik, nomardlikdir. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. She'r bir do'stim bor, muallifi Mehriddin Jalilov. Bir do'stim bor, sirni menga aytadigan. Bir do'stim bor, yo'lda tashlab ketadigan. Bir do'stim bor, cho'lda qo'ymay har qachonda xabar elib qishimga tez yetadigan. Bir do'stim bor, doim meni so'kadigan. Bir do'stim ahvozarin to'kadigan. Bir do'stim bor, meni yaxshi ko'radigan, hojat bo'lsa mening uchun o'ladigan. Bir do'stim bor, doim meni kunlaydigan. Bir do'stim bor, xatorimni jo'ndaydigan. Bir do'stim bor, hech narsadan xijolatsiz, omon eson, sog' salomat yur deydigan. Bir do'stim bor, yo'li bilan maqtaydigan. Dushmanlardan doim meni saqlaydigan. Bir do'stim bor, qilg'iliqni qilib qo'yib, yana kelib faqat o'zini oqlaydigan. Bir do'stim bor, sirtdan g'iybat to'kadigan, tulki kabi hiligar bo'lib o'tadigan. Qayg'u hasrat kelib qolsa beshingga gar, yulduz o'xshash bir damdila ko'chadigan. Bir do'stim bor, faqat foyda ko'zlaydigan, ham keyningdan necha turlik so'zlaydigan. Bir do'stim bor, hech narsaga parvoyi yo'q, bu hayotni o'tsa bo'ldi, qo'sig'i to'q. Bir do'stim bor, umidimni oqlaydigan, hech qachonda xiyonat qilib satmaydigan. Bir do'stim bor, yolg'on kulib aldaydigan, ham ko'nglimga hech vaqtda yoqmaydigan. Bir do'stim bor, qiyinchilikdan qochmaydigan, kelsi kelmas zahrini chachmaydigan. Shundaq do'stlar nurg'un bo'lsa qanday yaxshi, bu umrda pok, samimiy yashaydigan. E'tiboringlar uchun rahmat. Ketman yezisi, Uyg'ur nahiyasi. Mana shundaq qarindoshlarimning
estarlik she'rlarini tinglab, hayotga boshqacha ko'z qarashda bo'lishga majburmiz. Bu hayot. Şiirlarga məftun buldum. Abdurrahim Maryam Muhammed. Şiirlarga məftun buldum. Muşu yıllarda. Bida tünlerde, hicrallık günlerde, kaygılık minutlarda, kütkenlerim yokku çıkkanlar. Kiçikkine şadlıklarımda, gəmgin sükütlerimde, kemtük söyünüşlerimde, becara nefretlerimde, mağrur qarashlarımda, məyus bekişlerimde. Quyosh parlap turgan issiq yozda, kun tepdi yetmagan sovuq qishlarda, his tuyg'umga tenkash misralarni izlab, sungan ro'yimga tasalli qurlarni izlab, qalbga ozuq berdigan ma'nolarni marab, men deyilmagan go'zal jumlalarni qo'llab, kezib yurdim, goh gangirab, goh şadlanıp. Ah şiiriyet dünyası, sende bar gangıraş, ızdırap, beğubarlık, nazukluk, pazahet. Kem emas, söygü muhabbet, çin akide, vapa, sadakat. Bugünkü programımız müşiyada ahırlaştı. Diqqat berganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar aziz qarindoshlarim.